Alo, assalomu alaykum, akajon. Va alaykum assalom. Ha, singlim, yaxshimisan? 2 million puling bormi? Ha, bor. Olib chiqib tur, hozir boraman. Tinchlikmidi? Ha, tinchlik, tinchlik. Tinchlik bo'lsa tinchlik. Assalomu alaykum, aka, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, Yaxshi o'tiribdilarmi? yaxshi. Bolalaring yaxshimi? Rahmat. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Mana shuni ol. Rahmat, aka. Uyga kirmaysizmi? Ha, rahmat. Aka, so'ragan pulingiz-chi, olmadingiz-ku. Pulni so'raganim, menda puling bormi yo'qmi? Shuni bilmoqchi edim. Rahmat, aka. Boringizga shukur. Mayli, salomni. Boringlar. Xo'p. Ikki dunyo saodatiga erishmoq uchun mehr oqibatimizni oshirar ekansizlar.